Va shomda uch marta Ixlos va ikki muavvazatayn, ya'ni Falaq va Nosni o'qisa, Alloh taolo balo qazodan hamda qiyinchiliklardan omonda saqlaydi, deb Imomi Termiziy rivoyatida Rasululloh marhamat qilyaptilar. Imomi Qurtubiy aytadilar: kim uyga kirishida Ixlos surasini o'qisa, kambag'allik bo'lmaydi u xonadonda, degan ekanlar. Ixlos surasi o'qilgan xonadonda kambag'allik bo'lmaydi, dedilar. Ibn Najjor aytadilar: kim safarga chiqish oldidan 11 karra Ixlos surasini o'qisa, Alloh u safardan qaytib kelguniga qadar uning uyini muhofaza qiladi, deb bu zot marhamat qiladilar. Yotadigan mahal, ya'ni uyqusidan oldin Fotiha va Ixlos surasini o'qigan odam o'limdan boshqa hamma ziyondan omonda bo'ladi, deb Ibn Abdul Bir marhamat.